Bismillahirrahmanirrahim. Salamu aleykum, hörmətli izləyənlər. Həftəlik mühim xəbərlər proqramımıza görüşlənənlər qarşınızdayam. Mən Abdullaq Qalxan. Qadirli izləyənlərimiz, bu gün 2023-cü ilin 16-cı iyul günü şənbə. Hər həftəlik günətdə bir həftəyə gediyandı bu olub ötən mələvətimiz Şərq Türkistanla əlaqədar bolsun. Bu yəki dünya kön tərtibindəki ən mühim xəbərləri qısa analiz qan şəkildə huzurunuza sunub gətirəyəmsiz. qandaxda bu haftadagi xabarlarimizni mavzularini ko'rib o'taylik islom dunyosi yoshlar uchurishida sharq turkiston vaziyati tunushtiridi xitoy tashqi ishlar ministrini kesili diqqat qog'adi hindistondagi uch uyg'ur xitoyga qayturilish xavfida turmoqda va nato xitoyning ikki ming o'ttiz beshinchi yilgacha bir ming besh yuz yadro o'q beshig'a ega bo'la xo'sh Xitoyning uyg'ur o'smirlarini harbiy tuzumda tarbiyalashi diqqat qo'zg'idi va kanada uyg'ur majburiy chetilgan shirkatlarni tekshirdi. xo'sh demak bu haqdagi muhim xabarlarimiz bulardan iborat qani uaqda e, ko'rib o'tayli islom dunyosi yoshlar sharq turkiston vaziyati tunishturildi qadrli ko'rirmanlarimiz albatta e, turkiyada e,

chuqum sharq turkiston tashkilotlaridan bir vakil qatnashib bu islom dunyosidagi har qaysi rahbarlirga har qaysi jamoat arboblari tashkilotlarga batinimizdagi masalalarni davomli tunishtirib kelyotidi yillardan buyon bu 11 birinchi navvatdagi xalqaro islom dunyosi yoshlar uchrashishi o'tkazilib anqaraning qizil jahanamda o'tkazilgan bu yig'inga xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligidan avatligan vakillar qatnashdi Iı, bu yig'in bo'lsa xalqaromshu uchirishni bu uchirishni aljiriyada faoliyat qilayotgan tinchlik harakat tashkilotining yoshlar ho'isi Turkiyadagi anadula yoshlar jamiyati palastin Hamas yoshlar harakat qatorli da ta'sir kuchiga ega tashkilotlar o'rnatilgan bir faoliyat bo'lib bu yerda mana uyg'urlar vakolan xalqaro sharq turkistn tashkilotlari birlikda tashqi ishlar bo'limining arab islom aloqa munosabatlari masuli arab xitoy munosibati tadqiqotchisi muhammad amin uyg'ur sharq turkiston nasl harakati raisi abdusalom taklimakan xalqaro aloqa munosabat ishlarining moslashtirg'uvchisi shafiq ismoil qatorliqlar bularni tashkillangan bir hay'at qatnashib bu yerda taklimakan sharq turkistonniki bugungi navbatdagi vaziyat xitoyning ilib berayotgan tajovuzchiliklari lager siyosati bo'lsin va mavjud bo'lganki echinishliq masalalarni birma bir <laughs> tilg'a ilib butun islom dunyosini <laughs> bulutmi yoshlarninki <laughs> faoat qilyotgan <laughs> bu yig'in qatnashgan nurg'on yoshlar tashkiloti bu yoqda sharq turkiston maslisiga cho'qum egi chiqishi kerakligini bu yoqda bildirib a xo'sh xitoy tashqi ishlar ministrining kesili diqqat qo'zg'adi Kadirlik körümelerimiz e, bunun 15 20 gün azar kaçı yok. E, bu elbette halka rağlık nurgun e, akbarat ah, vasıtlarda bunu tuyuksuzlam e, yok hak etkili ki Kıtay Taşkışlar Ministerlik tarafından e, ağırıp kal dediğin şunundun başka işkandak bir tefsilat ilan kılın mıgallıkı sebeplik e, dikkat kozgan bu hep dedi ki en muhim dikkat kozgan e, bir işti. Kıtay Taşkışlar

chingonniki shu attaki o'n to'rtinchi iyul shu nimaga shrerlanka bu chingon qachondimen yo'qob ketdi deganda xitoy tashqi ishlar ministri chingonni yigirma beshinchi iyun ya'ni o'tgan oy yigirma beshinchi iyun bejonda shrerlanka rossiya va ve vetnam amaldorlari bilan ko'rishgandin keyin o'ril'an axborot o'ralashtirilgan axborotn e'lon qilish yig'iniga qatnashgandinkia qayti ko'rinmgan hech qanday axborot vositalariga shun oshqa bu yerda bu masala kun tartibga l jotyeiniki xitoy ziyorti to'rt kun davomgan xitoy ziyorat dedimi hech qandaq bir axborot nemasaboshqa amaldorlar bilan ko'rishdimi ching'on bilan ko'rishmadi bularni hammasi usti ustiga kelgan ekan hatto yevropa ittifoqi alayli vakili 10 boniki o'ninchi iyulda pilollangan oldin болған filollanib bo'lgan xitoy ziyoratimi xitoy tarafidan amaldan qoldirilgan ә, bdi shuning uchun bu masala xitoy tarafi rasmiy dailar hozirgacha xitoyniki xitay virusi qoldimi деп so'ragan bo'lsinmi buni niq javob bemagan va boshqa xitаyдыn hech bir ə, rəsmi uning e, nima sababdan bo'lgani haqida hech qandaq bayonot e'lon qilmadi hozirgaha xo'sh e, hindistondagi uch uyg'ur xitoyga qaytirilish havfida turmoqda albatta bu qadrli ko'rmalarmiz e, yani insonni mana shundoq vakshiy zulm bo'layotgan bir paytda e, bu xabarni shu yaqinqi e, taxminan bir oy atrofida har qaysi axborot vositalarida e, tuyuqsiz e kun tartibga elgan bir masala 10 e, yillardan buyon ya'ni 10 yil o'tib ketgan bir qanoshimizn shuyerda qayta qayta holatda e, har olti oyda bir qitim uningki ustiga jinoyat otilib bu buyoda tutib turilishi insonni haqiqatan echindirdi. bugungidek Uyg'urningki vaziyati dunyoga tunilgan bir, bir, bir nimada Yenə yani şü bulanın kimi Xitay təcavüzü edir. 5-ci no, min ilə duruyatdığı məlum oldu deyə bizim başqa xəbərlədimi təqiq eləndib bu xəbər. Şü vətəndəki zulüm tüfəyli qaçıb çıxan qərnaşlarımız hazırgəçə bu xətanlıqca duruyatdı. Allah qutqulsun deyimiz əlbət. Bu qərnaşlarımız yəni Amerika səsinin xəbərdə 12-ci iyuldakı xəbərdə verildi bu xəbər. Bu şü Hatta bunların adukatı mı? Hindistan dairleri. Adukat ne mi? Ula bilen yol koymadan da hemde. Bu derecede hem için Muhammed Şafi Lassu. Ee, Amerika Vazı Mokbirli'nin telefonu ziyaretini kabul edip. Bu mesele hakkında şunlar diyor. üç uyguları yeni türmüge göt geldi. Ben türmü dairleri bilen alakalı işip, akukuları bilen talep kılgan bozsam Ama ular benim bu balları bilen alakalı işimle yol koymadı. Diken. u muxbira yana soqchilar uch uyg'ur kuni hujjat va pasportsiz sayohat qil dedi niga qn bichor uyg'urlar bu to yillardan buyonmanshunday xitoy bilmaydigandek xuddi buni bilan ayblab jamoat xavfsizlik qonuniga asosan har olti oyda bir qitim tutib turish hukumini yanglash orqali hozirgacha tutibgap hatto siyosiy panahlik talab qilgan bo'lsin hindistondan bunim qubul qilmay yana ularni xitoy'a surgun qilishga hukm chiqaranligini hindiston tarafdangi bu uch uyg'ur akufkini jammu kashmir yuqori sud mahkamasiga norozilik aunbildirgan bu advukat uy'urniki adukat, adukat muxbirga yana hindiston hukumatining uyg'ur va boshqa musofirlarga tutқan muomilasini tanqid qilib hindistonda ellarni afg'onistonliklar va bermalilarni hindistonda qilishiga yo'l qo'ygan bo'lsimi bu uch uyg'ur ya xitайnың ta'siri сaбabidaн tuрмaдa тuтiп тұрлт л тұтiп тұрақ Arap'ı kaydı. Amerika vazgeçim, Hindistan'dan Washington'da oturuştuk. Baş elçisinin Hindistan'da tüm taşıyan bu üç Uygur akıfkı hakkında bunun sürüştüsünü kıgan bozumu ama hiç kandak cevabı erişemeyen Amerika'daki Hindistan elçisinin. Kişilik Hukuk'un közü çeşkilatından Cenab-ı rayonu mesulü emeldiri Minakşi Ganguly Hindistan hükümetini Uygurlarına kıtaya kaydırıvermesine ve onların cinayetçi depkaraştın saklanışı çakırgan. moammad shofiy lo aytishicha u uyg'urlarning adokati bo'lish salohiyati bilan birlashgan davlatlar tashkiloti musopirlar organi bilan aloqalashgan bo'lsini va har qaysi hukumatlardan yordam talab qilgan hamda uch uyg'urga panohlik berish masalasida panohlik tilash ularni panohlikka erishishi masalasida yordam berishini umid qilgan bo'lsin biroq hech qanday ijobiy javobga va javobga va yordamga erishaolmaganligini bildirdi bu xabar echinch imasl kerak неме bular nima qilishi kerakki ajiba бір yil Инсан insonni bir yoshlik bahorini tugatgan shaklda jazoli shuna yetaverishi inson aqlidi kishilik huquq u udebajiva bularni shigirdin pasportsiz chiqishdan boshqa nima gunohi bor bularni uyg'urib qolishdan boshqa qani shu kishilik huquq inson aqliri jamiyatda bularni rasmiy jinoyati бір bir қылдайды qild xitoydak bir diktator numussiz bir tajavuzchi, ishholchidan qachib o'zining jinni olib chiqqan bichora boshqa dunyoga chiqqandan keyin 10 yil yetishi inson aqli qubul qillmaydigan qani. Shunday qilib boshqa yaldimi uyg'urlarmi bish kelayotgan kunni ko'ryopmiz marokashda qarindoshimiz, tailandda bir muncha qarindoshlarimiz bor Ya'ni kishilar bugan dunyoda inson aqliri u bu deb t aslida ular hijr bo'lishi kerakmansa Hoş. NATO Xitayın aşkı mı 35 yıl geçe 1500 yadro ok beşer iki bolada galakane mülçer dedi. Şimdi adeta ne kadar teşkilatı hem malamın bu anda kafız kundla haber nizam tafsili halat bado. Bu NATO başlıkları yine Litvanya paytakte Vilnius'ta geçilip, şimdi devam kalıp, sonraki şiş vaktide.

Bulubun NATO-nun Avstraliya, Yenge Seylandiya, Janubi Koreya və Yaponiya ilə görüşlərdə Xitayə qarşı güclük uçurlarının veriləndiyini eytdi. Stolton bir kənarı bexəterliknin rayon xarakterlik emas, yarışı xarakterlik məslikkarlığını təsdiqləb, Xitayın hərbi iqtidarına səlibatqan məbləğlərini tilgəyib, biz Xitayın 2035-ci ilə qədər Şimali Amerika və Avropanın, yəni Şimali Atlantik ittifaq təşkilatının həmə zimlərə yetib baralaydığı başqırıldığı bu mücahidə 1500 yadıro oq beşigə mo'miz biz xitoyni bizga qanchalik yaqinlashganligini ko'ryapmiz degan so'zni qildik xitoy bo'lsa darhol buninato asli niyatini oshkordi deb bayonot e'lo qildi buni xabarnim bizdemak ahvol bu hatto bu buni so'zini nim isboti nimini isbotlaydi degan masalani biz vaqba programmamizni qirq beshinchi sonida Doktor Erkin Ekrem bilen tefsili toktaldık. Uyadın. yerden kör hem ümit kalımız. Hoş. Hıhtay'ın uygun Osmurlarının her bir tüzümde dikkat kozgu diye. Ah, insan her kıtım şu biçare narisillerimizden şu hala karar Şu güzel perzentlerimizden hala. Bu necislanın ki, bunu başka içtimafçı ruhasları da yüzleyen, mınlığan, ichimiz pojialardi balki qo'limiz bilan barmoq bilan sanig'idek sinla chatalaga chiqidi hammamiz bilgandek har chiqqan narsa bizni yurakimizni qaytadan bir puftilaydigan bir ahvalani ko'rib turyapimiz bumi shu xitoyni ijtimoiyfvoslaridan dunyoga sakrab ekin dunyoga chiqqan bir ko'rinishlar zogir shaid zumradxondavoda filmlarni sinlarni taqitib turadi o'n ickinchi iulhamadegan bir sinlar bu boshlang'ich maktabga yashaydigan mana shu o'smirlarimizni hammasini balkim nurg'uldirmiz ko'rgan bo'lishimiz mumkin shu qadar qattiq harbiy tuzumni qarabha o'zini bu bollarnig yashig'i hech mos kelmaydigan shekildaki avallom deb bu

hərbi düzün bilan başquruluyotganlıği bulaninki. Uninki endi mu shu jopog' ichida shatta cho'ng harbiy qazarmida ko'riladigan Xitoyning uya bay chaplab qo'yilgan, ko'zgichilik qilib turilgan jopog' ichidagi tavunish degan jumlaning balla harbiy lagerda ko'rinib turganligiga usti qarab qo'ygan. E, bu ham diqqat etadigan bir masala. Sinning ichida 8 yosh atrofidagi bir Uyg'ur qiziga obay chiqdi emasmi? Mana mu shu qizimizga qarab qo'ygan. No aytaq e, xitoy komandiri qo'pollik bilan buyruq qilibyotgani qizning tik turib ullik ovozda harbiy doklat va qasam berishi kishining yurkini ezdi bir masala u dokulatda ismim sabira kalgusi qanday xatarga duch kelishimdan qat'iy nazar barlik kuchim bilan xatarga otlinib oxirgacha chin turma meni o'tkizib otishingizni o'tinaman degan so'zlari yuqori ovozda qayta qayta qiiz maxtay shu qizimizga qarab qa ya ijtima uçur vaxtida buning qalaqlar nurgon uçurla yizilgan albatta Xitoyniki vatanimizdiki mana shu narsildirmizni farzandlarimizni chelgusi da uygurlarga seylish uchun ularga qarshi tayyorlash uchun bulanmishin da xatti tarbiya vaqt qanligi mishindak bicharlarning ki taqoq urush tepik qopal ma'mullarga uchraydiganlik ayniqta inkosladi uchun Ə mədəbu ürəkpardlarımız da şunda bizə qarşı tərbiyəlməkdə, bizə qarşı səlis üçün bular içində mənim balamın, sizin balamın bölünməsi mümkün digəndə İnkasla iqtisabi vasitələrdə yazılgan. Demək, əhval bu qədərlik görməldirmiz. Allah subhanu taala bu pərizentlərimizi öz panahında saxlasın. Xitayınki pilanlıqan, uyulğan necisliklərinin hamısını

bu bichoradrmizni alloh cho'g'ining ichida e, paxtining ichida cho'g'sqdk saqlashini umid qilamiz va chuqum inshaalloh bu kunlarni e, tugaydi deb ishinmiz albatta robbimizga xo'sh yana bir xabarimiz kelsa kanada uyg'ur majburiy amgi shirkatlarni takshurdi takshimahi degan xabar chiqqanicidarasmiy boslilodar bir xabar bu. kanada hukumati nayk va sulali oltunkon shirkitini uyg'ur majburiy amgakiga chetilanlii sabablik takhirdi bbcni o'n ikkinchi iyuldagi xabarda berildi kanadani soda axloqini nazorat qilish organi nayk shirkit bilan sulali oltunkon shirkitini xitoyda uyg'urlarni majburiy amgakka selish majburiy amgakka selib naf olganlii bilan

Demek bu mu? E, ee, bu şirketler üstünün çok ayrı sunuluşu gerektiğini şu ruhun hem cemiyetlerimiz olsun, meyli halk teşkilatlar olsun. Bunda e, faaliyetlerinin ki kılınışının bir, bir netice bir de bir alam etmem, bu. Nike şirketi özlerinin Uyghurlarının mecburi emgeki saldı edip ayıplenen şirketler bilen münasibet yokluğunu e, bildirgen. Altunkan şirketi olsa bu ayıplaşlarının şirket rayondiki tijoratlarni to'xtatib rayondan ayirilganda keyin o'tirib qo'yilganligini bildirgan o'tirib qo'ygan andi bu albatta yuqurtiian ichki shirkatas sizlar hammanglar Biz bo biznidao xabarrimizni berib turyatimiz yillardan buyon nurg'un xalqarodidoli shirkatlar bizni vatandiki bu majburiy ama ketilganlig sababli ayblanib keltibya masalan Nike, Zara, Uniqlo, Volkswagen qədərli köpdigən şirkətlər misal keltirilə bilər. Məcburi əmcləchtirilganlıq səbəblik. Sən bu yerdə çəkçi qranı ayrı, bir yerdə uğurların qını və uğurların məşhlər məcburi xorladılan işi işlədiləyətqan bunda ahvalda bəttəki bəzi məhsullarda çatıldı. Aşağığa bu şü uğurlularımızdankı bəzi xətlərini qoyub qoyğanlıq qəma xəbərat vasitədir qolqoq qozğan öz vaxtıdır bilisizlər. demak mana shundoq ahvolla bo'lyottii qadrli ko'armonlarimiz qabrimizni sha Allah subhana va taolo bu xalqni xalqimizni mana shundoq har doim albatta sizlarni hushol qildian qalblarimizga bir xusholliq his qildirdigan haqiqiy manidan xabarlarni uchurlarni berishni albatta orzu qilamiz

haq davo egisi sho ma'yuslik yo'q bo'sh yo'q butun kuchimiz bilan ol'a ilgarlabmoamiz alloh bu tirishcholigmizga ko'ra natija berdi inshaalloh alloh subhanaa taolo umrbasaii kundalik habrimizda hafta oxiridaki haftalik xabariz ko'rishguncha şey. omon bo'lg'aysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi tala va barakatuh